Bugun men sizga pensiya masalasida juda muhim, hatto oilaviy byudjetingizga bevosita ta'sir qilishi mumkin bo'lgan mavzuni tushuntirib beraman. Gap dokundirib beruvchi sonli qonun atrofida tarqalayotgan savollar haqida ketmoqda. Kim pensiyasiz qolishi mumkin? Kim xavotir olishi kerak? Kim esa vahimaga tushmasligi kerak? Men bu masalani oddiy tilda hujjatlar, ish staji, badallar, norasmiy ish va pensiya tayinlashdagi eng ko'p uchraydigan xatolar misolida tushuntiraman. Agar siz ishlayotgan bo'lsangiz, ota-onangiz pensiyaga yaqinlashgan bo'lsa yoki o'zingiz mening stajim yetarlimi, ertaga pensiya olamanmi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bu video siz uchun juda muhim. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam keyin idora yugurib yurmaydi. Avval pensiya masalasi ko'pchilikka oddiy ko'rinardi. Odam ishlaydi, mehnat daftarchasida yozuv bo'ladi. Yoshi yetganda pensiya jamg'armasiga boradi va pensiya tayinlanadi. Lekin amalda hammasi bunchalik sodda emas. Pensiya tayinlashda faqat men ishlaganman degan gap yetmaydi. Ishlagan davr rasmiy tasdiqlangan bo'lishi, badallar to'langan bo'lishi, ish beruvchi hujjatlarni to'g'ri yuritgan bo'lishi va shaxsning mehnat faoliyati elektron bazalarda ham aks etgan bo'lishi kerak. Oldin ko'p holatda mehnat daftarchasidagi yozuv asosiy dalil sifatida qabul qilinardi. Ya'ni odamning daftarchasida falon korxonada ishlagan degan yozuv bo'lsa, shu davr stajiga kiritilishi mumkin edi. Ammo hozirgi tizim tobora elektronlashib bormoqda. Davlat organlari ish haqi, soliq, ijtimoiy to'lovlar, bandlik, korxona faoliyati va xodimlar bo'yicha ma'lumotlarni bazalar orqali solishtiradi. Natijada qog'ozda bor, lekin bazada yo'q bo'lgan ish davrlari bo'yicha savollar ko'payadi. Mana shu joyda odamlar yangi qonun pensiyasiz qoldiryapti deb qo'rqib ketishadi. Men buni shunday tushuntiraman. Qonunning asosiy maqsadi odamlar jazolash emas, pensiya tizimida tartib o'rnatish, soxta staj, soxta ish haqi, nomigagina yozilgan mehnat davrlarini aniqlashdir. Lekin muammo shundaki, haqiqatan ham ishlagan, ammo hujjati to'g'ri yuritilmagan oddiy odamlar ham qiynalib qolishi mumkin. Shuning uchun masalani oldindan tekshirish juda muhim. Eng katta o'zgarish shundaki, pensiya masalasida og'zaki gap yoki hamma biladi, men ishlaganman degan yondashuv o'tmaydi. Endi isbot talab qilinadi. Agar siz 10 yil bozorda sotuvchi bo'lib ishlagan bo'lsangiz, lekin hech qachon rasmiy ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, sizga ish haqi hisoblanmagan bo'lsa, badal yoki soliq to'lanmagan bo'lsa, bu davr pensiya stajiga kirmasligi mumkin. Siz har kuni tongdan kechgacha ishlagan bo'lishingiz mumkin, lekin hujjat yo'q bo'lsa, tizim buni ko'rmaydi. Ikkinchi muhim jihat, ish beruvchining mas'uliyati. Ba'zi korxonalar xodimni rasmiy ishga oladi, lekin ish haqini to'liq ko'rsatmaydi. Masalan, odam aslida oyiga 4 million so'm oladi, lekin hujjatda 20 million so'm ko'rsatiladi. Bugun bu oddiy ko'rinishi mumkin. Chunki odam qo'liga pulini olayotgandek bo'ladi. Lekin pensiya hisoblashda aynan rasmiy ma'lumotlar asos bo'ladi. Natijada odam 20 yil ishlagan bo'lsa ham pensiyasi kutilganidan ancha past chiqadi. Uchinchi jihat. Ayrim davrlar staj sifatida hisoblanishi mumkin, lekin buning ham tartibi bor. Masalan, harbiy xizmat, bola parvarishi, ayrim ta'lim davrlari nogironlik bilan bog'liq holatlar. Davlat tomonidan e'tirof etilgan ijtimoiy davrlar bo'yicha alohida qoidalar mavjud. Lekin bu davrlar ham avtomatik tarzda hammasi qo'shilaveradi degani emas. Hujjat bo'lishi kerak. Guvohnoma, buyruq, arxiv ma'lumoti, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma, ish joyidan ma'lumotnoma yoki tegishli idora tasdig'i. Men birinchi navbatda norasmiy ishlagan odamlarga e'tibor qarataman. Agar siz yillar davomida qurilishda ustachilik qilgan bo'lsangiz, lekin yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, hech qanday shartnoma tuzmagan bo'lsangiz, sizning real mehnatingiz pensiya tizimida ko'rinmasligi mumkin. Masalan, Akmal aka 35 yoshidan 25 yoshigacha qurilishda ishlagan, har oy yaxshi daromad topgan, oilasini boqqan, uy qurgan, lekin birorta joyda rasmiy xodim bo'lmagan. Pensiya yoshiga yetganda u men 20 yil ishladim deydi. Tizim esa qayerda ishladingiz, qaysi korxona sizga ish haqi hisoblagan, qaysi davrda badal to'lang deb so'raydi. Agar javob hujjat bilan tasdiqlanmasa, bu 20 yil staj sifatida tan olinmasligi xavfi bor. Ikkinchi xavf guruhi ish haqining katta qismini konvertda olganlar. Masalan, Dilnoza opa tikuv sexida 15 yil ishlagan, har oy 3 million so'm olgan, lekin hujjatda 9 ming so'm ko'rsatilgan.
u menga baribir. Pulimni vaqtida bersa bo'ldi deb o'ylagan. Ammo pensiya hisoblashda uning haqiqiy daromadi emas, rasmiy daromadi inobatga olinadi. Natijada pensiya miqdori past chiqishi mumkin. Bu yerda odam pensiyasi qolmasligi mumkin. Lekin juda kam pensiya olish xavfi bor. 3-xavf guruhi mehnat daftarchasida xato yozuvlari borlar. Masalan, ishga kirgan sana bor, lekin ishdan bo'shagan sana yo'q. Yoki korxona nomi noto'g'ri yozilgan. Yoki muhr o'qilmaydi, yoki buyruq raqami ko'rsatilmagan. Bular mayda narsa bo'lib tuyuladi, lekin pensiya tayinlashda aynan shu mayda xatolar katta muammoga aylanadi. Men amaliyotda shuni ko'p ko'rganman. Odam 7 yil ishlagan. Lekin arxivda hujjat topilmagani uchun shu davrni isbotlashga qiynaladi. 4-xavf guruhi sobiq kolxoz, sovxoz, kichik korxona tugatilgan tashkilotlarda ishlaganlar. Bunday joylarning hujjatlari ba'zan arxivga topshirilmagan, yo'qolgan yoki tartibsiz saqlangan bo'ladi. Odamning mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin uni tasdiqlovchi buyruq yoki ish haqi vedomosi topilmasa, masala murakkablashadi. Shuning uchun pensiya yoshiga yetishni kutmasdan oldindan arxivlarga murojaat qilish kerak. Agar siz rasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, ish beruvchingiz sizni elektron tizimda xodim sifatida ro'yxatdan o'tkazgan bo'lsa, ish haqingiz rasmiy hisoblanayotgan bo'lsa va soliqlar to'lanayotgan bo'lsa, siz haddan tashqari qo'rqishingiz shart emas. Lekin baribir tekshirib qo'yish foydadan xoli emas. Chunki texnik xatolar ham bo'lishi mumkin. Familiya noto'g'ri yozilgan, pasport ma'lumoti yangilanmagan, ish davri bazida to'lib ko'rinmagan, korxona hisobotini kech topshirgan. Rasmiy davlat tashkilotlarida ishlaganlar ham nisbatan xavfsizroq holatda bo'ladi. Chunki maktab, shifoxona davlat idoralari, yirik korxonalarda hujjatlar odatda ancha tartibli yuritiladi. Lekin bu ham 100% kafolat emas. Masalan, o'qituvchi 1995 yildan 2002 yilgacha bir maktabda ishlagan, keyin boshqa tumanga ko'chgan. Agar eski maktab hujjatlari arxivga to'liq topshirilmagan bo'lsa, u davrni tasdiqlash uchun qo'shimcha ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Yakka tartibdagi tadbirkorlar ham agar o'z faoliyatini rasmiy yuritgan, belgilangan to'lovlarni qilgan, soliq hisobotlarini topshirgan bo'lsa, o'z huquqlarini himoya qila oladi. Lekin patent oldim, keyin yopdim, keyin yana ochdim, lekin qaysi yillar to'langanini bilmayman degan holatlarda albatta shaxsiy tekshiruv kerak. Birinchi misol. Rustam aka 62 yoshga yaqinlashdi. U 1991 yildan 1991 yilgacha zavodda ishlagan. 1996 yildan 2001 yilgacha bozor rastasida norasmiy savdo qilgan. 2006 yildan 2024 yilgacha qorovul bo'lib rasmiy ishlagan. Uning zavoddagi 10 yili arxiv bilan tasdiqlansa, qorovullikdagi 19 yili bazada ko'rinsa, jami 28 yil staj bo'lishi mumkin. Lekin bozordagi 9 yil norasmiy bo'lsa, u stajga kirmasligi ehtimoli yuqori. Rustam aka pensiyasiz qolmasligi mumkin. Lekin o'sha 9 yil hisobga olinmagani sababli pensiya miqdori kamayadi. Ikkinchi misol, Malika opa 25 yil uyda bolalar tarbiyasi bilan shug'ullangan, faqat 8 yil rasmiy ishlagan. U pensiya yoshiga yaqinlashganda men butun umr mehnat qildim deydi. Bu insoniy jihatdan to'g'ri. Lekin pensiya qonunchiligi mehnatni hujjatlar orqali baholaydi. Bola parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar stajga qo'shilishi mumkin, lekin hammasi emas va ma'lum chegaralar bilan. Shuning uchun Malika opa har bir farzandining tug'ilganlik guvohnomasi nikoh hujjati, avvalgi ish joyi ma'lumotlari va boshqa tasdiqlovchi hujjatlarni yig'ishi kerak. Uchinchi misol, Sardor 15 yil xususiy firmada ishlagan. Ish beruvchi uni rasmiy olgan, lekin ish haqini minimal ko'rsatgan. Sardor bugun ko'proq naqd pul olganidan xursand bo'lgan, ammo kelajakda pensiya hisobida bu unga zarar bo'ladi. Men doim aytaman, konvertdagi pul bugun qulay, lekin ertaga pensiya, kredit tarixi, ijtimoiy kafolat. Kasallik varaqasi va kompensatsiya masalasida odamning o'ziga qarshi ishlaydi. 4-misol, Nazira opa 1990 yillarda kichik tikuv korxonasida ishlagan, korxona yopilgan, rahbari vafot etgan, hujjatlar qayerdaligi noma'lum. Uning mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin muhr xira. Bunday holatda u arxivga, tuman bandlik yoki soliq organlariga, sobiq korxona ro'yxatdan o'tgan hududdagi tegishli idoralarga so'rov yuborishi kerak. Ba'zan sud orqali ish stajini tasdiqlashga to'g'ri keladi. Bu murakkab, lekin imkonsiz emas. Eng katta noziklik shuki, pensiya masalasida har bir davr alohida tekshiriladi. Odam mening umumiy stajim 3 yil deb o'ylaydi.
Lekin hujjatlarni ochib qaraganda 5 yilda sana xatosi, 3 yilda tashkilot tugatilgan, 2 yilda badal ko'rinmaydi. Yana 4 yilda norasmiy ish bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunda hisob-kitob birdan o'zgaradi. Yana bir muhim nuqta. Mehnat daftarchasi borligi har doim ham muammo hal bo'ldi degani emas. U muhim hujjat, lekin undagi yozuvlar boshqa ma'lumotlar bilan solishtirilishi mumkin. Ayniqsa, korxona soxta faoliyat yuritgan, xodimlar nomigagina yozilgan yoki ish haqi bo'yicha hisobotlar topshirilmagan bo'lsa, savollar tug'iladi. 3-noziklik, arxiv ma'lumotnomasi. Ko'pchilik arxivdan ishlagan degan bir varaq olsa bo'ldi deb o'ylaydi. Aslida ma'lumotnomada ishga qabul qilingan sana, bo'shagan sana, lavozim, buyruq raqami, ish haqi bo'yicha ma'lumotlar imkon qadar aniq bo'lishi kerak. Qanchalik aniq bo'lsa, pensiya hisobida shunchalik foydali. 4-noziklik, ism familiya o'zgarishi. Ayniqsa ayollarda nikohdan keyin familiya o'zgargan bo'ladi. Eski hujjatlar qizlik familiyasida, hozirgi pasport boshqa familiyada. Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarishini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, eski ish davrlarini bog'lash qiyinlashadi. Shuning uchun ayollar bu masalada alohida ehtiyot bo'lish kerak. 5-noziklik, chet elda ishlagan davrlar. Agar odam boshqa davlatda ishlagan bo'lsa, bu davrning pensiyaga ta'siri xalqaro kelishuvlar. To'lovlar va rasmiy hujjatlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Men Rossiyada yil ishladim degan gapning o'zi yetmaydi. Qanday ishladi? Rasmiy shartnoma bormi? Sug'urta to'lovlari bo'lganmi? Hujjat tarjima va tasdiqdan o'tganmi? Bular muhim. Men tomoshabinlarga birinchi tavsiyamni aniq aytaman. Pensiya yoshiga oy qolganda emas, kamida 2-3 yil oldin hujjatlaringizni tekshiring. Agar imkon bo'lsa, undan ham oldinroq. Chunki arxivdan javob olish, xatoni tuzatish, sobiq ish joyini topish, sud orqali faktni tasdiqlash vaqt oladi. Birinchi qadam, shaxsiy mehnat tarixingizni yozib chiqing. Oddiy daftar oling va qaysi yillarda qayerda ishlaganingizni ketma-ket yozing. Masalan, 1998 1993 maktab, 1998 zavod, 2004 savdo, 2005-2024 firma. Har bir davr yoniga rasmiy, norasmiy hujjat bor, hujjat yo'q. Arxiv kerak deb belgi qo'ying. Shu oddiy ro'yxat sizga muammoni ko'rsatib beradi. Ikkinchi qadam, mavjud hujjatlarni yig'ing. Mehnat daftarchasi, pasport yoki ID karta, stir, JSS, shir, diplom, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi. Farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, ish joyidan buyruqlar nusxasi, ish haqi ma'lumotnomalari, shartnomalar, soliq to'lovlari haqidagi ma'lumotlar, bularning hammasi kerak bo'lishi mumkin. 3-qadam. Elektron ma'lumotlarni tekshiring. Davlat xizmatlari markazi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki pensiya jamg'armasi bo'limlari orqali o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlar qanday ko'rinayotganini bilib oling. Men odamlarga doim aytaman, davlat bazasida sizning 20 yillik mehnatingiz 12 yil bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa, buni pensiya kuni bilish eng yomon holat. 4-qadam. Sobiq ish joylaringiz bo'yicha arxiv so'rov bering. Agar korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari qaysi arxivga topshirilganini aniqlang. Tuman yoki shahar arxiviga, korxona ro'yxatdan o'tgan hududdagi tegishli organlarga murojaat qiling. Arizada aniq yozing. Men falon yildan falon yilgacha falon tashkilotda falon lavozimda ishlaganman. Ish stajim va ish haqimni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomasi berishingizni so'rayman. 5-qadam, ish beruvchingizdan rasmiylikni talab qiling. Agar hozir ishlayotgan bo'lsangiz, meni rasmiy qildingizmi? Ish haqim to'liq ko'rsatilganmi? Mehnat shartnomam elektron tizimda bormi deb so'rashdan uyalmang. Bu sizning huquqingiz. Bugun ish beruvchi bilan noqulay gaplashmaslik uchun jim tursangiz, ertaga pensiyada zarar ko'rishingiz mumkin. 6-qadam. Agar rad javobi bo'lsa, yozma javob talab qiling. Ko'pchilik idoraga boradi, og'zaki bo'lmaydi degan gapni eshitadi va uyga qaytadi. Bunday qilmang. Har qanday muhim masalada yozma murojaat qiling va yozma javob oling. Yozma javob bo'lsa, keyin yuqori tashkilotga, adliya organlariga yoki sudga murojaat qilish mumkin bo'ladi. 7-qadam, hujjatlardagi xatolarni tuzating. Familiya, tug'ilgan sana, pasport raqami, korxona nomi. Ishga kirgan va chiqqan sana kabi ma'lumotlarda xato bo'lsa, uni e'tiborsiz qoldirmang. Bitta harf xatosi ham eski hujjatni sizga bog'lashda muammo tug'dirishi mumkin. Ayniqsa lotin va kiril yozuvidagi farqlar. Eski pasport va yangi ID ma'lumotlari, nikohdan keyingi familiya o'zgarishi alohida tekshirilishi kerak. 8-qadam,
norasmiy ishni rasmiylashtirishni boshlang. Agar siz bugun usta, haydovchi, enaga, sotuvchi, tikuvchi, fermer yordamchisi, onlayn xizmat ko'rsatuvchi bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, faoliyatingizni qanday qilib qonuniy yuritish mumkinligini o'rganing. Yakka tartibdagi tadbirkorlik o'zini o'zi band qilish. Fuqarolik huquqiy shartnoma yoki mehnat shartnomasi vaziyatingizga mos yo'l bo'lishi mumkin. Asosiysi daromadingiz va mehnatingiz ishsiz qolmasin. Men sizni bir narsadan ogohlantiraman. Pul bersangiz, staj qilib beramiz. Arxivsiz ham pensiya chiqaramiz. Tanishim bor, hammasini hal qiladi degan gaplarga ishonmang. Pensiya hujjatlari rasmiy tekshiruvdan o'tadi. Soxta hujjat nafaqat pensiyangizni xavf ostiga qo'yadi, balki huquqiy javobgarlikka ham sabab bo'lishi mumkin. Muammoni qonuniy yo'l bilan hal qilish uzoqroq bo'lsa ham, xavfsiz va to'g'ri yo'l shu. Yana bir xato fikr. Baribir davlat pensiya beradi. Nimani tekshiraman? Yo'q. Pensiya miqdori va huquqi aniq mezonlarga bog'liq. Minimal talablar, ish staji, daromad to'lovlar, imtiyozli davrlar hammasi hisobga olinadi. Agar hujjatlaringiz tartibsiz bo'lsa, siz haqingiz bor narsani ham vaqtida ololmay qolishingiz mumkin. Uchinchi xato fikr. Men hali yoshman, pensiyaga uzoq. Aynan yoshlar hozirdan o'ylash kerak. Chunki pensiya bir kunda sharhlanmaydi. U 20-30 yillik rasmiy mehnat, to'langan soliqlar, yuritilgan hujjatlar va tartibli ish faoliyati natijasida shakllanadi. Bugungi norasmiy ish ertangi muammoga aylanadi. Demak, 904-23 sonli qonun atrofidagi eng muhim xulosa shuki, odamlar pensiyasiz qolmasligi uchun o'z mehnat tarixini hozirdan tartibga solishi kerak. Muammo qonunning nomida emas, ko'pincha hujjatsiz ishlashda, rasmiy daromad yashirilishida, arxiv ma'lumotlari yo'qligida va odamlarning pensiya yoshiga yetgandan keyingina harakat qilishida. Men ekspert sifatida sizga shuni aytaman. Qo'rqmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Mehnat daftarchangizni tekshiring. Elektron ma'lumotlaringizni ko'ring, arxiv hujjatlarini oldindan oling, ish beruvchidan rasmiy ish haqi talab qiling va har bir murojaatni yozma qiling. Shunda siz o'z huquqingizni ancha kuchli himoya qilasiz. Agar bu mavzu sizga tegishli bo'lsa, izohlarda yozing. Sizda staj, arxiv, norasmiy ish yoki pensiya hisoblash bo'yicha qanday muammo bor? Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarni alohida tushuntirib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qarindoshlaringiz, pensiyaga yaqin insonlarga yuboring. Chunki bitta vaqtida olingan maslahat odamni yillar davom etadigan muammodan saqlab qolishi mumkin.